tom hanks Colin Firth, ryan reynolds Hugh Jackman. bularning o'rtasida qanday bog'liqlik joyi borligini bilmoqchimisiz unda dasturimizni oxirgacha ko'ring assalomu alaykum qadrdon muxlis siz bilan dunyo kinosi va kino dunyosi haqidagi yangiliklar bilan efirda minus kanali va men boshlovchingiz yunus karyera va shaxsiy hayotni baravar eplay olgan yulduzli juftliklarga havas qilsa arziydi yandex zen platformasi gollivudning oilaparvar aktyorlari ro'yxatini tuzdi demak tomosha qilamiz Colin Firth andisha va g'urur filmida haqiqiy gentleman janob Darcy rolini jonlantirgan Colin Firth turmush o'rtog'ini yer yuzidagi eng chiroyli ayol deb hisoblaydi juftlik bundan 20 yil avval turmush qurgan va bugunga qadar aslo ayrilmagan tom hanks Forrest Gump yashil maskan va boshqa bir qancha kinolardagi mahoratli rollari bilan yaxshi tanish bo'lgan tom oila parvarligidan o'rnak olsa arziydi u rafiqasi rita uilsonni bir ko'rishdayoq sevib qolgani va u bilan hayotini bog'lashni istaganini ta'kidlaydi juftlik turmush qurganiga o'ttiz yildan ortiq vaqt o'tgan va bu yillar ichida nimalar bo'lmagan deysiz tom rafiqasi rita onkologik kasallikni boshidan o'tkazganida o'g'li giyohvand moddaga qaram bo'lib qolganida va boshqa bir qancha vaziyatlarda oilasi oldida bo'lib haqiqiy oila ustuni qanday bo'lishi kerakligini isbotlagan hyu jekman yu jekman hayotini o'zidan 13 uch yosh katta ayol bilan bog'lashga qaror qilganida ko'pchilik bu munosabatlar uzoqqa bormasa kerak deb taxmin qilgandi lekin oradan o'tgan 23 uch yil fikrlar subyektiv bo'lishi mumkinligini isbotladi hozirda xyu va debora asrab qolgan ikki farzandini birgalikda tarbiyalamoqda rayan reynolds rayan reynoldsning rafiqasi blayk liveliga e bo'lgan mehri bo'lakcha juftlik turmush qurganiga sakkiz yildan ortiq vaqt o'tgan bo'lib bugungi kunda uch farzandning baxtli ota onasi royan va blaykning yaqin do'stlari ular munosabatida sevgi muhabbat ustunlik qilishini ta'kidlaydi vaqt oliy hakam deganlaridek bizning ko'rsatuvimizga ajratilgan vaqt o'z nihoyasiga yetmoqda kanalimizga obuna bo'lmagan bo'lsangiz подписаться tugmasini bosib qo'ying va qo'ng'iroqcha tugmasini bosishni ham unutmang keyingi ko'rsatuvlarda uchrashguncha